Aramız obunatçıları, hürmetli okulçular, May ayı çakırığı kadar başlangıç tayyorgarlık ve cismin tarbiye fan oyligida biz okulçularını harbi vatanparvarlık ruhunda tarbiyeleş ve onlarını harbi sohbaga kısıktırış maksatı hem de onlarının harbi kısımlar ve poligonlar hakkındaki düşüncelerini oşuruş maksatı biz fan oyligimizde bana şu körgezmeli kurullarını tayyorladık. Bu körgezmeli kurullarını sizlere tanıştırıp ödeydiğim bilsek bana birinci rakamımız bizde harbi kısımının kiriş çıkış nazorat ünlü soplanadı. Bu joy, mana shu joydan kirish chiqish ishlari amalda oshiriladi. Endi mana 2-chi raqamni berilgan raqamimizda harbiy shtab joylashgan. Bu harbiy shtab hisoblanadi va mana shu yerda harbiy shtabda askarlarimiz yig'iladi va o'sha kundalik masalalarni hal qilishadi. 3-chi raqamimiz harbiy shtabning yonida harbiy plus hisoblanadi. Bunda askarlar jangovar tayyorgarlik ishlarini amalda oshirishadi. O'zlarining jangovar tayyorgarliklarini ko'rishadi, mashqlar bajarishadi. 4-chi raqamimiz esa harbiy tanklarning va avtomashinalarning turargoh joyi hisoblanadi. Bu joyda mana shu o'rgatib o'tgan joylaring. 5-chi raqamli joyimiz bizda yuqori nazorat posti hisoblanadi. Bu harbiy qismning atrofini va uzoq masofani ko'rish qobiliyatini oshirish uchun va uning nazorat qilinishini maqsad qilib joylashtirilgan hisoblanadi. 6-chi raqamli mana shu joyimiz bizda harbiy flagshtok yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i o'rnatiladigan hisoblanadi joy hisoblanadi. 7-chi raqamli joyimiz esa bizda harbiy qismning aerodromi hisoblanadi, ya'ni mana shu harbiy samolyotlarning joylashuvi, joylashtirilishi mana shunday tartibda ko'rsatiladi. 8-chi raqamli joyimiz esa harbiy qismning harbiy tanklar joylaydigan turargoh joyi hisoblanadi. Mana ko'rib o'tganlaringizdek, tanklarning joylashuvi, harbiy tanklarning joylashuvi. 9-chi raqamli joyimiz esa bizda uchish yo'lagini nazorat qilib turuvchi pult hisoblanadi. Bunda bir askar yoki bo'lmasa bir o'sha mas'ul xodim mana samolyotning qo'nishi yo'lagi hisoblanadi. Samolyot yo'lagini uchish va qo'nish yo'laklari nazorat qilish 11-chi raqamli joyimiz esa bizda harbiy vertolyotning uchish va qo'nish yo'lagi joyi hisoblanadi. 12-chi raqamimiz esa bizda mana qiruvchi samolyotlarimizni ko'rishdan himoyalash kerak lozim va mana shu hangari hisoblanadi. 13-chi raqamimiz bizda harbiy bazaning yashil yo'lagi hisoblanadi. Mana yashil yo'lak har bir harbiy bazalarda yashil yo'laklar tashkil qilinadi. Mana shu yashil yo'laklar bizda ham mavjud. Aziz o'quvchilar, sizlarga agar harbiy qism tushunarli bo'lsa, endi harbiy poligonlarga o'tamiz. Mana harbiy poligon, harbiy poligonda har bir o'quvchini biz harbiy poligonga olib borish imkoniyati ham joyda ham mavjud emas. Ularni tushuncha, tasavvurini uyg'otish maqsadida bizlar harbiy poligonni ham hisoblab o'tdik. Mana bu joyda, askarlar joylashadi va o'zlarining o'sha qurollari bilan mana shu nishonlarni mo'ljalga olishadi. Nishonlar masofasi turli darajada bo'ladi. Bu uzoq, yaqin masofadagi nishonlar, o'rta masofadagi nishonlar bo'lib hisoblanadi. Endi mana ko'rib o'tayotgan yo'laklaringiz albatta bu tanklarning yo'lagi hisoblanadi. Bu joyda tanklar kelib pozitsiya, ya'ni joylarni egallab olishgandan keyin albatta nishon olish lozim bo'ladi. Mana shu ko'rib o'tayotganlaring bu tankning olgan nishoni hisoblanadi va tanklar mana shu obyekt bo'ladimi, dushman bo'ladimi, mana shular zararsizlantirib yoki bo'lmasa bularni o'qqa tutadigan belgisi hisoblanadi ekan. Endi askarlarimiz turli holatda joylashishi mumkin, tik holatda yo yotgan holatda ham joylashishi mumkin va bu ularning o'sha himoya maskani hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, agar sizlarga mana shu ozgina bo'lsa-da tushuncha bera olgan bo'lsangiz xursandmiz. Bizning mana shu fan oyligimiz davomida yana ko'plab sizlar bilan tanishtiruv ishlarini amalga oshiramiz. Sizlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalab, qiziqishlaringni, harbiy sohaga qiziqishlaringni yana oshirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.